Oy, urgan. Bu maymonni bir o'tirishini qaranglar. Sen to'g'ri o'rnidan bu ishlash kerak. Sen bir biznes qilishing kerak. Sen bu qachon bu yerda g'isht terib, qachon tomon yopamiz, ha? Ayollar. Sen og'zing qursin, nima deb so'kyapsan mana o'zingni Man o'zing? ishlamayman man. Shogirdlarim urgan, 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 urgan. Zada bo'lib ketdim man. Shogird hech zamonga ustozini ham uradimi? Nimaga uradi seni? Otini aytib chaqirsam uradi, xo'jayin. Otini? Bittasini oti Po'lat. Yo'qolgani yo'qolgan, yo'qolgani yo'qolgan. Hoy Po'lat. Hoy Po'lat desam, mani nimaga so'kasan deb kelib urdi, xo'jayin. Ikkinchisini oti nima? Muqim. Muqim? O'tirgan, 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 o'tirgan. Oh, tur Muqim. O, tur Muqim desam, nimaga mani unday deb so'kasan deb. Uryapti, xo'jayin. Oh. Mana qara, sen bo'lmasa borku, u ikkita shogirdingni yo'qotdi, anavi ikkalasini ishini bitta qiladigan Xurram borku, o'sha bilan ishla, tushundingmi? Faqat otiga adashma, tushundingmi? Ishla tez-tez. Ye o'la. O'sha bilan ishlayapti. Qaraydi. Huyam! Huyam! Ay, oy, urgan. Bu maymonni bir o'tirishini qaranglar. Sen to'g'ri o'rnidan bu ishlash kerak. Sen bir biznes qilishing kerak. Sen bu qachon bu yerda g'isht terib, qachon tomon yopamiz, ha? Ayollar. Sen og'zing qursin, nima deb so'kyapsan mana o'zingni Man o'zing? ishlamayman man. Shogirdlarim urgan, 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 urgan. Zada bo'lib ketdim man. Shogird hech zamonga ustozini ham uradimi? Nimaga uradi seni? Otini aytib chaqirsam uradi, xo'jayin. Otini? Bittasini oti Po'lat. Yo'qolgani yo'qolgan, yo'qolgani yo'qolgan. Hoy Po'lat. Hoy Po'lat desam, mani nimaga so'kasan deb kelib urdi, xo'jayin. Ikkinchisini oti nima? Muqim. Muqim? O'tirgan, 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 o'tirgan. Oh, tur Muqim. O, tur Muqim desam, nimaga mani unday deb so'kasan deb. Uryapti, xo'jayin. Oh. Mana qara, sen bo'lmasa borku, u ikkita shogirdingni yo'qotdi, anavi ikkalasini ishini bitta qiladigan Xurram borku, o'sha bilan ishla, tushundingmi? Faqat otiga adashma, tushundingmi? Ishla tez-tez. Ye o'la. O'sha bilan ishlayapti. Qaraydi. Huyam! Huyam!